O ana, qani? Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onaning ta'rifi-yu mehri boshqacha. Kirsa hamki hatto 90-100 yoshga. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab, tunu kun Xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Odamda martaba, obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onajonim bor hayotda yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilayman, bir umr tugalmas baxt tilayman. Onasi yo'qlardan huzur so'rayman. Ona bor hayotda, onajonim bor hayotda yashash boshqacha. Gap yo'q. Bitta qarsalar bo'lsin endi. Gap yo'q. Assalomu alaykum barcha barchaga, hurmatli obunachilarimiz, yaqinlarimiz, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Andijon mashina bozoridamiz. 12 lardan videorolikimizni boshladik. Bu yog'iga layklarni bosib, kanalimizga obuna bo'lishni esdan chiqarib qo'ymanglar. Fikringlarni kommentariyalarda qoldirib o'tishinglar mumkin. Qani bo'lmasa boshladik buni. 24 dedingiz-a? Black piano qilib qo'yilgan ekan, nomerlar посадка qilinib, 6-pozitsiya. Xo'p. Qop-qorasidan so'raganlar bo'lsa, akalar, 12 ta full variantidan. Probegi 7,5 ming, 7592. 7,5 ming ham, 7 ming ham deb qo'ysanglar bo'laveradi. Gazlar ham bor ekan bunga. Orqasini ham ochib ko'rsatib o'tib ketamiz. Краска tegmagan a? Краска tegmagan. 7-8 ming yurgan mashina. Propan gazlari bor. Holatlari yaxshi. Orqasini olib qo'yaylik. Ko'rasizlar, ham ko'rishyapti ekan. Aka, buni puli qancha endi? Qaysi? Bu 14.900 dan tushib beramiz. 14.900 kami bor. Kami bor. Variant narsalar qanaqa? Endi imkon qadar naqqa bu. Imkon qadar O'tkazib desa, kerak naqd pulga mashina. o'tkazib olish sharti bilan, ha? Xo'p, telefon nomerlar 91 lik. 91 492 492 32 32 00. 00 ushbu raqamlarga telefon qila olamiz do'stlar. Naqd puli qanchagacha bir savdo bo'lyapti endi? 14.350 ga beradi. 14.350 ga naqdga berilmadi. Qo'shsa kelishiladi. Bitta tepasiga yursa beramiz. 14.350 dedingiz a? Ha, 14. Gap yo'q, lekin 24 da bu. 24 7 ming yurganda gazlari bor. Xo'p, bo'ladi. Telefon qila olasizlar aka. Yurgan. 2023-yilda ishlab chiqarilgan qop-qorasidan bundan oldin 24 oldik. Narxlariga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. 23 ballonlari yaxshi, diskalar заводской. 6-pozitsiya. Tanrulda tonirovkalarigacha bor ekan. Ruxsati ham bor buni tonirovkaga. Sentyabrgacha ruxsati bor. Probegi 26 ming akalar. 26 ming yurgan 6-pozitsiya orqasi beki ekan. Orqasini ham ochib ko'rsatib o'tib ketamiz. Salonlari ham lekin chiroyli holatda turibdi. Orqa обшивка. Salon qismlarini ham bitta ko'rib o'tishinglar mumkin. Orqalarigacha isiydi bunda. Mana benzinda yurgan mashina. 26 ming dedikmi probegini? Turbo motor, ekonomичный mashinalarda hozir trendga aylanayotgan ekonomikasi bo'yicha akalar. Mashina go'zal. Краска tegmagan a? Краска tegmagan 23-26 ming yurgan 6-pozitsiya. Puli qancha buni puli? 14,5 kami bor deyapmiz aka. 14,5 kami bor. Kami bor. Kami Variant beramiz. narsalar qanaqa? Bu ham iloji boricha naqd bo'lgani yaxshi, variantlarni sal dadilroq puli bo'lsa. Aha, bir ikki yengilroq beramiz. nasiyasi ekanda, yengilroq nasiya bo'lsa kelishila olar ekan. Kimga yoqsa aloqa chiqib gaplashib ko'rasizlar. Telefon nomerlaringiz 91 lik 91 492 492 32 00. 32 00 raqamlariga telefon qila olamiz do'stlar. Buni o'tkazib oladi buni? Ha, o'tkazib olamiz. O'tkazib olish sharti bilan. Savdo bo'lmadimi bunga aka? Savdosi bo'lyapti endi hali bo'lmadi. Balat qanchaga bir dadil bergani bormi? Dadil hali hech kim naq qilgani yo'q. Savdo bo'lmadi. Hop, telefon qila olamiz. She'r aytishni o'rganyapmiz. Mana she'r aytishni boshlaymiz mana. Kimdan bo'ladi endi bu yog'i? O'zlaridan bo'lsa endi o'zlaridan. She'r aytishni o'rganyapti. Tolip aka, hali o'rgatgan she'rimni aytgan ekan. O, ana 100 ming ekan, 100 ming ekan. Boshqatdan she'rni. Dollar qistirsa aytasizmi dollarga? Aytaveramiz. Gap yo'q. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. Bo'shamaydi bu bola o'zi. Bekarchi. Xo'p bo'ladi. Xo'p, Trackerlardan davom etyapmiz do'stlar. Qop-qorasidan bu LTZ paysami? LTZ 22, Aha. 35 ming yurgan, top toza. 22. Краска si toza ekan akalar. Ko'ringlar, balonlari yaxshi holatda turibdi, порог lar ko'p qo'yilgan ekan, mana ko'rib turganlaridek. Mashinani нормальный ochadi. 22, пробег i 35 050. 35 ming ekan u yoq bu yog'i. Xo'p, bunda akalar люк yo'q, климат-контроль lari yo'q, круиз-контроль i bor. Bu 22 ekan. Orqalarini ham bitta ochib ko'rsatib o'tib ketamiz. 30 dedimi, necha dedi? Bitta ko'rayda. Qaytadan 35 mingmi dedi-da? Esimdan ham chiqib qolyapti cho'tachi. 35 ming ekan. 35 ming yurgan. Akalar, ham boshqa joydan chalib ketib qolsam, cho'ta esimdan ham chiqib qolyapti. 22, краска si toza, 35 ming yurgan. Люк siz, panoramasiz variantidan akalar. LTZ. Запаска si tepaga chiqqan. Запаска ni o'rniga propan joylashtirilgan, mana nimasi плотный roq joylashgan ekan, tayini ko'rsatolmadik. Endi propanda akalar. Xo'p, endi yana nimasini aytishimiz mumkin? Endi buni puli arzonroq. Oldiga обрисовка lar qo'yib qo'yilgan ekan, Black Piano qilib. Buni puli qanaqa puli? 14 700 deyapman, kamita beraman. 14 700, kami bor. Ha, barter. Variant nasiyalar qanaqa? 1-2 oyga yetmasa kelishaveramiz. 1-2 oyga yetmasa kelishaveramiz. kelishilaveradi. Aha. Barter yo'llari bor. Barterga degan mashinalarga ham bo'ladi. Bor, bor. Xo'p, Mashinani bo'ladi. sotsa olaveramiz ham kelishib. Xo'p, 14,7 dan o'tilar ekan akalar. Nima Kimga qilib aloqaga chiqasizlar? Mashina holatini ko'rdinglar. Telefon raqamlaringiz? 88lik 447 67 67. 67 67 ga telefon qila olasiz. Pul sanagan bo'lmadimi bir qiziqqan, naqd sanagan? So'rash turibdi, nasiya pasiya qilib so'rayapti endi, dadilmas. Dalil savdo bo'lmadi. Yo'q. Xo'p, bo'ladi. Telefon qila olamiz do'stlar. 5-pozitsiyasidan ko'ringlarchi do'stlar, faqat shu oldida парктроник yo'q. Mana shuni 6-pozitsiyadan farqi и yana farqlarini bilganlar yozib ketinglar kommentariyaga. Diskalar заводской, balonlari yaxshi. И слепой zonasi ham yo'q ekan akalar. Бесключевой доступ lari bor. Salon holatlari yaxshi. Пробег i 5900 kilometr yurgan ekan, 6000 yurgan ekan. Yangi ekanda, почти mashinani qaranglar turishini. Люк, avtomat, круиз-контроль bor. Климат-контроль i ham bor, Sida. Gazlari ham bor ekan bu mashinani. Xo'p, orqa обшивка. Salonni ham bitta ko'rib o'tamiz. Orqasini ochdimmi, bosmabman orqasini. Orqasini bitta bosib qo'yamiz. Salapanlar mana shu mashinaga kiygisa yarasha oladi akalar. 6000 yuribdi, xolos, bor yo'g'i. Запаска lar joyida, gazi propan. Propan bilan ham lekin экономичный ligi yaxshi akalar, ancha yurib beradi. Краска tegmagan a? Yo'q, top toza. 6000 yuribdi, почти. 6000 bo'ldi. Bo'pti, 5-paysi краска si toza deyilyapti, 23. 23. Narxini bir yengilroq aytaylik endi buni. Xudo xohlasa 14 200 tushib beraman. 14 200, kami bor. Ha, kelishtirib beraman. Variant nasiyalarchi? Variant nasiya, barter yo'llari bor. Kelishsa bo'ladi, har tomonlama. Sotsa olaveramiz ham kelishib. Xo'p, bo'ladi. Nomerlar? 88lik 447 67 67. 67 67 ga telefon qila olamiz do'stlar. Bunga pul berishmadimi? Berishdi. Qancha? 800 ga to'g'ri berishdi endi. Qancha, 13 8 bo'lyaptimi shunda? 13 800 ga berilmabdi akalar. Kimga yoqsa aloqaga chiqib gaplashib ko'rasizlar. Beramiz. 2023-yil ishlab chiqarilgan 4-paysami bu? 4-paysa, diskalar заводской, balonlar bosib qo'yilgan ekan akalar. Yumshoq balonlar, бесключевой lari bor. Тонировка ruxsati bor. Salon holatlariga aytadigan bo'lsak, 43 ming yuribdi akalar. 43 783. Avtomat коробка bo'ladi. Люк i bo'lmaydi, lekin salonlari ham yaxshi. Orqasini ham bitta ochib ko'rsatib o'tib ketamiz. Краска tozami aka? Краска si toza. 43 ming yuribdi. 43 ming yurgan, краска si toza, 23, 4-pozitsiyasi do'stlar 12-da. Расход расход yo'q aka? Расход lari yo'q. Ha, o'tkazib olsa bo'ldi, ha bu yog'i. Puli qancha o'zi? 12 500 ga beraman. 12 500 berilishimi yo kami ham bo'ladimi? Bozor uchi yo'li bo'lar endi. Yo'li bor akalar, 12 500 dollar. Kimga yoqsa aloqaga chiqa olasizlar, telefon nomerlaringiz? 90 202 55 55. 90 202 55 55. 55 55 raqamlariga aloqaga chiqaramiz do'stlar. Mashina holatini ko'rdinglar. Bozor qancha so'rab turibdi aka, sir bo'lmasa? Pul sanagan bo'ldimi? Usha qo'limiz usha. Hali dalil savdo bo'lmadi. Xo'p, bo'ladi, aloqaga chiqarasizlar, holatini ko'rdinglar. Do'stlar, avtomat korobka bo'lsin, lyuksiz bo'lsin deganlar bo'lsa, ko'ringlarchi, ham puli ham arzon ekan. Zeus rangda amerikankalar qo'yib qo'yilgan. 23 a bu? 23. Balonlari o'rtacha holatda, diskalar заводской, tonirovka ruxsatlari bor. Zeus rangga qiziqqanlar bo'lsa, 3-pozitsiya avtomat, faqatgina lyuki yo'q xolos. ABSlari bor a? ABS hamma yo'g'i bor, bitta lyuki yo'q xolos. Qancha yurdi? 32 ming. 33 ming bo'lmadi hali. 32 ming yurgan, 23. Kraska tozami? Kraskasi top toza. Kraskasi top toza, Amerikan Optra komplekt qo'yilgan ekan. Hol holatini ham bitta ko'rsatib o'taylik. Benzin ekan bu aka. Benzinda. Benzinda yurgan mashina. Xo'p, generalni berilmaydi ekan a? Yo'q, yo'q. O'tkazib olishga ekanda, nomer qoladimi? Nomer Nomer qoladi, o'tkazib olish sharti bilan. 32 ming yurgan, 23, kraskasi toza Zeus rangda. Puli qancha buni aka puli? Buni aka buni 12 mingga berib yuboramiz aka. 12 mingga beriladi. Ha, 12. Variant berilmaydimi? Yo'q, yo'q. Naqqa ya faqat. a? Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringiz? 90 90 55 55. 202 55 55. 55 55 raqamlariga telefon qila olamiz. Pul bergan bo'ldimi aka bunga bir qiziqqan? Naq so'ragan? So'radi 1-200 so'm arzon so'rashdi. 12 dan 1-200 arzon so'rab turilibdi. Xo'p, bo'ladi. Do'stlar, telefon qila olasizlar. 2. Gentrani qorasiga qiziqqanlar bo'lsa, 22. Ko'ringlarchi mashinani. Balonlar bosib qo'yilibdi tayyor diskalar. Заводской 3. Lekin o'zi pozitsiya 1 ekan akalar. 23 deysizmi? 22. 22 ikkinchi pozitsiya, birinchi pozitsiya signalsida Android monitorlar qo'yib qo'yilgan. Orqalarini ochib ko'rsatib o'tib ketamiz. 3 sidinalar ham qo'yib qo'yilgan ekan mana. Salonlari ham yaxshi holatda turibdi. Qop qorasidan so'raganlarga bolalarni ham bitta ko'rib o'tishinglar mumkin. Zapaskalari yangi komplekt holatda turibdi. Tonirovka ruxsati bormi aka? 11 oy. 11 oy. Kraska tozami? Пробег ichi? 80 ming. Xo'p, 22 birinchi pozitsiya 80 ming yurgan. Mashina holatlarini o'zinglar ko'rib turibsizlar. Tonirovka ruxsatlarigacha bor ekan. Puli qancha aka buni? 11 dan ozgina o'tib beramiz. 11 ming kami bor. Ozgina o'tib beramiz. Variant narsalar qanaqa aka? Naqqa. Faqat naqd pulga sotiladi. Telefon nomeringiz? 97 97 584 584 02 01. 02 01 raqamlariga aloqaga chiqaramiz akalar. Naqdga qanchaga savdo qilishyapti ekan sir bo'lmasa? 10,5 berishdi. 10,5 ga naqd bermaysizmi? Qo'shsa kelishiladi. Xo'p, bo'ladi. Telefon qila olasizlar akalar, holatini ko'rdinglar.